aleykum. Yurtimizdagi quvnoq telekanal, Zo'r telekanal tomosha qilayotgan qadrli muxlislar, duel ko'rsatuvi boshlandi. Bugun duel ko'rsatuvida o'zgacha kun. Bugun tanlangan xonandalar eksklyuziv. Ularni shaxsan o'zim muxlisiman. Ayniqsa bugun kechamizning favoriti 90-yi yillarning eng yorqin yulduzlaridan biri. Ularni qo'shiqlarini biz demak audio kassetalarda eshitganmiz, ta'sirlanganmiz. Mag'zun qo'shiq aytadilarmi, shoq qo'shiq aytadilarmi? Nima bo'lgan taqdirda ham ularda o'ziga xoslik bor. Ularning ovozlarini hech kim bilan adashtirib bo'lmaydi. Xullas kalom. Kayfiyatingizni ko'taring. Ekran yoniga yaqinroq keling, sababi duel bugun otash shiddatli bo'ladi. Demak, birinchi ishtirokchimiz taklif qilamiz. Yosh estrada xonandalaridan biri G'alisher Abdullayev. Mana ular, mana. G'alisher aka, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shovimizga xush kelibsiz. Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi. Bugungi duelda nimalarni kutyapsiz? Qalbingizda qanday hissiyotlar o'tyapti? Bugungi duelda imkon qadar yutishga harakat qilamiz. Albatta. Mana bu qarshilar sizga. Mana bu qarshilar sizga. Xo'p, demak, G'alisher, har bir narsaning qoidasi bor, duel ko'rsatuvining ham o'zini qoidalari bor. Demak, sahnaga chiqishdan oldin maxsus qasamiyatni qabul qilish kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Tayyorman. O'ng qo'lingizni ko'taring va meni ortimdan takrorlang. Men G'alisher Abdullayev. Men G'alisher Abdullayev. Duel oldidan. Duel oldidan. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Raqibimni hurmat qilishga, haqorat qilmaslikka. Halol bo'lishga. Halol bo'lishga. Duel paytida asabiylashmaslikka. Duel paytida asabiylashmaslikka. Yutqazsam martlarcha tan olishga. Yutqazsam martlarcha tan olishga. Tan olishga. Bu so'zni aytganlar kelmayapti. Chunki yutqizmasa kerak. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatga bormaslikka. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatlikka bormaslikka. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Olqishlab qo'yamiz, olqishlab qo'yamiz, jonli qasamiyat. Biz sizni duelga qabul qildik, marhamat. O'z joyingizni egallab olishingiz mumkin. Qadrli tomoshabinlar, ana endi navbat bugun kechamizning favoritiga, estradamizning yorqin yulduzlaridan biriga, o'ziga xos san'atkor Tohir Mahkamov. Tohir aka, duelga xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Alo. Demak, duel oldidan maxsus qasamiyat qabul qilishimiz kerak bo'ladi. O'ng qo'lingizni ko'taring va meni orqadan takrorlang. Men Tohir Mahkamov. Bunaqa qasamlarni juda ko'p ichganmi? Men Tohir Mahkamov. Duel oldidan. Duel oldidan. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Halol bo'lishga. Halol bo'lishga. Duel paytida asabiylashmaslikka. Duel paytida asabiylashmaslikka. Yutqazsam martlarcha tan olishga. Yutqazsam martlarcha tan olishga. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatga bormaslikka. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatga bormaslik. Raqibimga bir kumush otmaslikka. Yaxshi bo'lar ekan. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Olqishlab qo'yamiz chiroyli qasamiyat bilan. To'g'ri aka, duelga xush kelibsiz. Marhamat, o'z joyingizni egallab olishingiz mumkin. Qadrli tomoshabinlar, mana, mana ko'rib turibsiz. Bu insonlar har kuni televizorga chiqavermaydi. Bular har kuni turli tadbirlarda qo'shiq aytavermaydi. Ular duel ko'rsatuvida bugun sizga yanada yaqin bo'lishadi. Bu ular nafaqat san'atda, balki ularning so'zga boyliklarida va vaziyatda, og'ir vaziyatlarda, hayajonli vaziyatlarda o'zlarini qanday tutishlarini ham hozir bilib olamiz. Hammasini duel hal qiladi. Demak, men talabgor ishtirokchimiz G'alisher Abdullayevga murojaat qilmoqchiman. G'alisher, sizni ham muxlislaringiz juda ham ko'p. O'ziga xos ovozingiz, o'ziga xos yo'nalishingiz bor. Nima uchun aynan Tohir aka bilan bellashishga qaror qildingiz? Endi sabab menimcha shu ovozlarimiz sal yaqinroq bo'lganligi uchun Tohir aka mahkamovdi. Menda imkoniyat bor deb hisoblayapsiz. Endi xudo biladi uni yaratgan. Mana bu qarshilar sizga. Mana bu qarshilar sizga. Agar G'alisher tayyor bo'lsangiz, men sizni sahnamizning markaziga taklif etaman va birinchi shartni, demak, siz boshlab berasiz. Marhamat. Marhamat. Xo'sh, G'alisher, qaysi qo'shiqni kuylaysiz? O'sha haqida ham ozgina ma'lumot bersangiz. Muhabbat haqida qo'shig'imiz bor, xalqimiz yaxshi biladi, muxlislarimiz yaxshi ko'rgan qo'shiq bilan boshlaymiz. Juda yaxshi, marhamat, marhamat. O'tgan galgi duel ko'rsatuvida yosh estrada xonandasi Otabek Abduvaliyev hamda ustoz san'atkor Soyib Niyozov ishtirok etgan edi.
Muxlislarning ovozlariga ko'ra ustoz san'atkor Soyib Niyozov 575 ta. Yosh estrada xonandasi Otabek Abdualiyev esa 1000 ta ovoz oldi. Biz Otabek Abdualiyevni g'alaba bilan tabriklaymiz. Muhabbatim zorlanganda qayda eding Yurakkinam xorlanganda qayda eding Boshimni kunlarni ko'rdi Xudo yuva Dushmanlarim kulganida oyda eding Baxtim quchoq ochganida keldingmi yo Quyoshim nur sochganida keldingmi yo Bir og'iz shirin so'zga zor yarim ko'ngli Yig'laganda yig'latgan o'naydi edi Şirin sözge zor yarım köngülü Yığlagen de yığlatken ul neydeydi Canan ucu nigahinden yar korkaman Tinç koy mene iltimat var korkaman Men fıdayı aşklanin gedasına Köngülüm azat tutken de sen toydaydı Muhabbatim zorlanganda qayda eding Yurakkinam xorlanganda qayda eding Boshimni kunlarni ko'rdi Xudo yuva Dushmanlarim kulganida qayda eding Oqshlab qo'yamiz, oqshlab qo'yamiz. G'anisher Abdullayev Demak, mana shu yangi chiroyli kuylar bilan, ajoyib qo'shiqlar bilan dasturimizni boshlab berdi. Marhamat, o'z joyingizga kela borishingiz mumkin. Tohir aka, demak, mana g'arib she'rni nimaga qodirligini ko'rdingiz. Qanday baho berasiz? Qalbingizda nimalar kechyapti? Nima deb o'ylaysiz? Endi yaxshi aytdi. Yaxshi deyapman-da o'zim. Yuragim aytyaptiki, "Ochsan undan yaxshiroq aytsang kerak" deyapti. Marhamat, marhamat, marhamat. Nomi duel deb qo'yibdi-da endi buni. Qara, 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 marhamat, marhamat. Oqar suvday o'tar umr dilimdan g'am arimaydi boy do'stlarim yuzin birar meni birov tanimaydi oqar suvday o'tar umr dilimdan g'am arimaydi boy do'stlarim yuzin birar meni birov tanimaydi yo'q derlar to'porroq sal devona sal g'amgirroq Bir bandaman men ham gumroq meni birov tanimaydi Goh derlar to'porroq sal devona sal g'amgirroq Bir bandaman men ham gumroq meni birov tanimaydi Toyar yurak, goh sanchib qo'yar yurak. Quruq inson kimga kerak?
Meni birov tanımaydı Alamlardan tuyar yürek Gökhal sançıp koyar yürek Kuruk insan kimge kerek Meni birov tanımaydı Uzun kolla meni Allah Uzun bulgin menge panah Bir kulingman divanara Meni birov tanımaydı Uzun kolla meni Allah Uzun bulgin menge panah Bir kulingman divanara Meni birov tanımaydı Oqshirib qo'yamiz chiroyli qarsinglar bilan. Bravo! Tohir Mahkamov. Tohir aka ochiq ranch kerak. Hozir mana shu tomosha zalidagilarni ham, tele tomoshabinlarimizni ham haligi nima deydi, nostalgiya deydi-yu. O'zlarini yoshlik davrlari, o'smirlik davrlari kimlar uchun yodiga tushib ketdi. Haqiqatan ham juda go'zal qo'shiq bo'lgan. Mana shu qo'shiqni aytganingizdagi sizni hamma tanidi, shunaqami? O'sha eski gapda o'zi aslida hali odamni o'zini tanish emas, hali yuragini tanish, qalbini tanish degan ma'noda. Aha, demak, bu falsafiy ma'nolari ko'p. Falsafiy ma'noda aytilgan edi. Shoirimiz O'ktam shoir bilan birgalashib buni tayyorlagandik. Mana o'tiribdilar o'zlari ham. Olqishlab qo'yamiz ularni. Olqishlab qo'yamiz. Shoir she'rida, shoir she'rida. Qancha bo'ldi bu qo'shiqni yaratilganiga? Bu qo'shiqni yaratilganiga xo'sh 23 yil 24 yil bo'ldi-da. 23 yil 24 yil. Bu qo'shiqda aytganimda tug'ilgan bola hozir 23 24 ga kirdi-da. Shunaqa. Lekin ular ham bu qo'shiqni eshitgan bilishadi. Sababi men hozir tomosha zalida o'tirgan yosh yigitlarimizni ham qiyqirib qarsak chalayotganligini guvohiga aylandim. Rahmat sizga, mana bu qarsinglar sizga. Sağ bo'linglar. Xo'sh, G'anisher. Ko'rib turibsiz, demak, baribir Tohir akani sahnaga chiqargancha bo'lgan. Muxlislarning qalbiga o'zgacha yo'l bilan kirib olganlar. Ana endi ularga qarshi nima bor? Nima bor? Qanday qilib, demak, oldinga chiqib olamiz? Nima mo'ljallab keldik ikkinchisimizga? Ona haqida qo'shiq bor. Ikkita qo'shiq tanlagan edik. Aha. Hozir vaziyatga qarab maslahat qildik-da, endi menimcha yuqori pardalarga chiqadigan qo'shiqlar aytsak, hozirgi kunda shu muxlislar, xalq yaxshi baho beradi, tomoshabinlar ham ko'radi buni ertaga baribir. Albatta. Shuning uchun qo'ldan kelganicha xudo xolasa ona haqida bir yuraydi berib aytamiz endi. Juda yaxshi. Undan oldin keling, birinchi shart bo'yicha zalda o'tirgan tomoshabinlarimizni ovozlarini, demak, hisoblab olsak. Birinchi bo'lib men, demak, G'anisher Abdullayevga atalgan ovozlaringizni berishingizni so'rayman. Marhamat, qo'llaringizni ko'tarib ovoz berishingiz mumkin. Ovoz berish jarayoni boshlandi. Sekundatlarimiz mana sanasiga kirishyapti. Men ham, demak, taxminan natija qanday bo'lishini bilib turibman. Albatta, albatta. Bugun katta tajriba hamda yoshlik o'zini to'qnash kelyapti. Shunday qilib, G'anisher Abdullayev birinchi shartda 39 ball to'pladilar. 39 ball. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Ana endi men bugun kechamizning favoriti Estradamızın yorqin yulduzlaridan biri Tohir Mahkamovga berilgan ovozlaringizni berishingizni so'rayman. Marhamat. Aha, aha. Mana qo'llar, mana ular, mana. Tohir Mahkamov birinchi shartda 50 ball to'pladilar. 50 ball. Yomon emas, natija yomon emas. G'anisher Marhamat sahnaga! Qo'shiqdan ham kuydan ham mayin Sog'inarman kun o'tgan sayin Izlab izlab oxiri topmayin Yoshligimni sog'indim onam Allalari yakka yagonam Beshigimni sog'indim onam Oram topmay ba'zan navodan Malham topsa dardim davodan Meros qolgan momo havodan Mehringizni sog'indim onam Allalari yakka yagona Beshigimni sog'indim onam Onam, onam Allalari yakka yagonam
Onam, onam beşigimni sağındım Onam Oksuna koyamaz Ganeşir Abdullahi vakal şartında olsun İmkaniyatlar Navaşi içki hareket kıldı Rahmat, rahmat, rahmat Merhaba dostu şahin kızı gelip alışınız mukul Hoş, takır hakem Koruyapsız mı? Koruyapsız mı? Cahli çıkanı sizdiniz mi yok mu? Koruyapsız, cevap güydür yaptı, şiddet koşu yaptı. Hani şimdi sizlere kudu şu tarzda cevap kutamız. Takır hakemi vakal şartında! Bisatımni, bisatımni Bağda bir halal Kepelekke almışamın min Hayatımni kökteki zilal Kemelekke almışamın min Yağdularge kümülgen şahar Yağdularge kümülgen şahar Betonları bıkını çakar Uyum kasır bulsa ham agar Güvelekke almışamın min Uyum kasır bulsa ham agar Güvelekke almışamın min Kuşklarım bulup avaza Yılda maşgur imişman taza Kuşklarım bulup avaza Kuşklarım bulup avaza Yılda meşgur imişman taza Küylep topken baktım bir kasa Sümeleke almışamın min Küylep topken baktım bir kasa Sümeleke almışamın min Oh şuna koyamaz takır mahkemem Oh farin, oh farin Merhaba dostu, oyun gitsek ele varışınız bu kul Ne madri kımasak bu muydu? Çıkayım sahneye yana Yana aytamız, ayçlu doğum itadı Yana aytamız Yana aytamız, yana aytamız Yana, yana, kuraş gerek, kuraş gerek Ganeşir, Ganeşir Akbal Çatal Hoş Şimdi Alige yangi kelin olganimizda kelinlar bir yillar o'tib aynib qoladiganlar bor, shular onalarimizni, aka-ukalarimizni yomonlab, alige boshqa domga uyga olib ketib qoladi-yu. Ashunaqa mavzu deb bitta qo'shiq aytganmiz, mana shoir fidoi ham shu yerda o'tirib o'zi yozgan. Jondan aziz ayolim, senda fikru xayolim. Bugundan sen halolim, hayotni yomonlama. Xush kelibsan bog'imga. Jindekkina hovlimga o't solma qovog'imga hovlimni yomonlama Onam o'rnida onam biroz jahli tez opam ammo qalbi pok odam opamni yomonlama Senga eng so'zim yomon shaytonga berma imkon tilingni tiy tilingni tiy Hiç kaçan Onamını, otamını yamanlama Aferin, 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 cüneyim çürali, cüneyim çürali Kardeşim, kurduyuz mu, kurduyuz mu? Bana, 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 sizi cahriyiz çıkarız gire İlham gire Aferin, aferin, bana gel, bana gel Hop Tohraki siz profesyonel konuda siz tecrübeyiz cüneyem kodda Ganeşirge nisbeten tecrübeyiz kodda Şunun için demek ki sizge bitti koşuklar İlk de koşuk açayım koyretini verdik Benim için doğru kabul kılarsınız Hani edemeyin bakalaş marasımını başlamak için ben Ganeşir Abdullahi ki verilgen ağızlar Vakal şartlıda Ganeşir Abdullayev 40 bit doğuz oldular Oksa koyamız 40 bit de Yomanamaz, yomanamaz, yomanamaz Hoşlanıyordu Demek ki bugün keçemizin favoriti Tahir Mahkem ki verilgen oğuzlar Merhaba
sezilarli darajada ko'paydi qo'llar. Sezilarli darajada. Shunday qilib, Tohir Mahkamov vokal shartida 50 ta oldilar. 50 ta. Afarin, afarin, barakalla. Tasanna, tasanna, juda ham chiroyli. Tohir aka bilasizmi, vokal shartida sizni eshitib bir narsaga nima deydi? Amin bo'ldim. Bu ko'p, demak, ustoz san'atkorlarga tegishli gap. Musiqasiz aytsiz, haligi nima deydi? Ovozingizda o'zida bir qanaqadir ohang bor, ovozingizda o'zida qanaqa bir dard bor. Men aytmoqchimanki, vokal, ya'ni o'sha musiqasiz aytgan qo'shig'ingiz nima deydi? Bizga yaqinroq, tezroq yetib keldi qanaqadir. Yurakda dard bor, yurakda dard bor. Xo'p, ana endi ikkita shart bo'yicha hozir siz G'anisherni qo'shiqlarini eshitdingiz. Endi qanaqa bir maslahatlaringiz bor? Ustoz sifatida, qani bir master-klass sifatida bir o'zingizning fikringizni ayting, keyin ular ham o'zlarining fikrlarini aytadilar. Nima uchun bunaqa uslubda qo'shiq aytishlarini? Sizning fikringiz ustoz sifatida. Endi bilasizmi, bitta qo'shiqqa yoki ovozga baho berishdan oldin men bir sal boshqacharoq maslahat bergan bo'lardim. İlacı boricha, iloji boricha ko'proq kitob o'qish kerak, kitob o'qish kerak, kitob o'qish kerak. Aha, demak, ohayni o'zida ma'no bo'lish kerak. O'shandan kelib chiqaveradi hammasi. Shunday deb. Bravo, bravo. Bunaqasini eshitmagan edim. Bu yangicha talqin, yangicha maslahat. G'anisher, siz o'zingizni qanday himoya qilasiz? Qo'shiqlarida qanday aytasiz? Nimadan ilhomlanasiz? Qaysi manbalarga murojaat qilasiz? Endi ustozimiz bo'ladi, Tohir aka, endi bunaqa bunaqa deya olmayman, lekin bir gapni aytib qo'yaman. 21-asr yoshlarimizga yoqadigan iloji boricha orqa tomonda o'tirib turgan yoshlar, shuning uchun yoshlarimiz ozroq shakllanadi. Ya'ni aytmoqchiki, hali televizor qarshisida o'tirganlar demoqchi. Yangiliklarni yarata olish kerak. Aha, demak, o'zingizni yo'nalishingizni himoya qilasiz, mana shu yo'nalish to'g'ri. Olqishlar qo'yamiz G'anisher Abdullayevga, olqishlar qo'yamiz. Xo'p, hamma gaplar aytildi. Hamma so'zlar aytildi. Qandoshlarimiz kelmayapti. Zaldagi baho berish marosimi ham yakunlandi. Olqishlar qo'yamiz, uchinchi aktimizni boshlaymiz. Har ikkala ishtirokchimizni sahna markaziga taklif etaman. Qani marhamat. Shoqimlardan soylari, shoqimlardan soylari, salonni boqoldi, salonni boqoldi. Shoqimlardan soylari, shoqimlardan soylari, salonni boqoldi, salonni boqoldi. Kaklar er yana tavlanıp akadı ya, tavlanıp akadı. Kaklar er yana tavlanıp akadı ya, tavlanıp akadı. Su buydu nazanın saçını taraydı ya, saçını taraydı. Saçın tarabar yana ül şuşu karaydı ya, şuşu karaydı. Su buydu nazanın saçını taraydı ya, saçını taraydı. Saçın tarab her yana dur, ışık karaydı ya, şuk şuk karaydı. Karamasa bola orikam, qaramasa bo'lar ekan, ulshoq barnoya, ulshoq barno. Qarashlardan sezib qoldim, o'zgacha ma'noya, o'zgacha ma'no. Qaramasa bo'lar ekan, qaramasa bo'lar ekan, ulshoq barnoya, ulshoq barno. Qarashlardan sezib qoldim, o'zgacha ma'noya, o'zgacha ma'no. Shoq-shoq qarashlarga qarab dil qiynaladi yo, jon qiynaladi. Ustoz, ishqing bilan yurak bag'rim lov-lov yonadi yo, lov-lov yonadi. Shoq-shoq qarashlarga qarab dil qiynaladi yo, jon qiynaladi. Ishqing bilan yurak bag'rim lov-lov yonadi yo, lov-lov yonadi. Shoqimlardan soylari, shoqimlardan soylari, tog'larni boqadi ya, tog'larni boqadi. Sosa. Shoqimlardan soylari, shoqimlardan soylari, tog'larni boqadi ya, tog'larni boqadi. Tog'chilar har yoni tog'lanib boqadi ya, tog'larni boqadi. Kokillari
har yan urup bağlanıp bakadı ya, tavlanıp bakadı. Bağlanıp bakadı ya, tavlanıp bakadı. Bağlanıp bakadı ya, tavlanıp bakadı. Okşulap koyamız, okşulap koyamız, şuraya karşıyla bilen. Demek bugün düğün gecesinde yaş estrada konudası Ganişer Abdullayev. Ahmet. Hem de estradamız yorkun yıldızlarından biri Tohir Mahkem uçtura getirir. Bitti bitti saval verim alçıma iki öyle gel. Şahsen sizler için düğün kursatuğu bugün nema verdi, nema aldılar. Ganişer, uz iş için. Men uchun yana ham shijohatni ijod qilish kerak. Men hali yoshman, endi Tohir akam biz haqiqatda ustozimiz. Yana ham ijod qilishim kerak. Hali Tohir akam yoshiga yetganda men ham bundanda yana serqirra ijodkor bo'lishga va'da beraman va bu duel haqiqatda qo'shiqchini oldiga qarab yetaklaydi ekan. Haligi qo'rqmagan san'atkorni sahnasi ekan. Shuning uchun men maza qildim. Afarin! Tohir aka, shaxsan siz uchun duel nima berdi? Bizni ko'rib turganlarni ke bir narsani tanib qo'yishim kerak. Sizlarga rahmat demoqchiman. Men ancha bo'ldi jonlar aytmaganimga. Ancha bo'lib qoldi. Bugun bir jonlar aytib maza qildim to'g'risi. Menga o'xshilab qo'yaman chiroyli qasilar bilan. Maza qilib jonlar aytdim, g'ayradim. Qadrli tele tomoshabinlar, eslatib o'taman. Hozirgi shartga, hal qiluvchi shartga aynan siz baho berasiz. Ekranlaringizda ko'ringan Telegram manzilimizga o'z ovozingizni bering. Agar sizga G'anisherni qo'shiqlari ma'qul kelgan bo'lsa, ularning ismlari, agar Tohir akani qo'shiqlari ma'qul kelgan bo'lsa, ularni ismlarini yozishingizni so'raymiz. Zo'r telekanalda yurtimizdagi eng quvnoq birinchi raqamli telekanalda duel ko'rsatuvi davom etadi. Ko'rishguncha.